ikki kunda mamlakatimizda transport vositalarining deyarli barcha turlari, yengil avtomobillar, avtobuslar, yuk tashuvchi maxsus texnikalar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Shu bilan birga ichki bozorda transport vositalariga bo'lgan ehtiyojni to'liq qoplash uchun yengil tijorat avtomobillariga ham zarurat bor. O'tgan 2019-yilda ushbu segmentdagi avtomobillar importi 132 million AQSh dollarini, ya'ni barcha avtomobillar importining 33%ni tashkil qilgan. Yengil tijorat avtomobillari kichik va xususiy biznesning rivojlanishida qulay vosita bo'lib, ayniqsa turizm, shaharlararo tashuvlar, savdo va xizmat ko'rsatish sohalarida qo'l keladi. Germaniyaning Volkswagen Group avtomobilsozlik konserni jahonda avtomobil ishlab chiqaruvchi eng yirik va mashhur kompaniyalardan biridir. U 31 ta mamlakatda 122 ta zavodiga ega. O'tgan 2019-yilda 11 million dona avtomobilni savdoga chiqargan. Kompaniya mahsulotlari segmentida yengil tijorat avtomobillari salmoqli o'rin egallaydi. Shuni hisobga olgan holda joriy yil mart oyi boshida Jizzax avtomobil zavodi mas'uliyat cheklangan jamiyati negizida O'zbekistonda yengil tijorat avtomobillarini ishlab chiqarishni tashkil etish investitsiya loyihasida Volkswagen kompaniyasining bosqichma-bosqich ishtirok etishini nazarda tutuvchi hamkorlik to'g'risida bitim imzolangan edi. Bu turdagi ishlab chiqarilayotgan avtomobil mahsulotlari nomenklaturasini kengaytirish, ichki va tashqi bozorlarda ularning savdo hajmi o'sishini ta'minlash maqsadida mamlakatimiz prezidentining O'zbekiston Respublikasida Volkswagen yengil tijorat avtomobillari ishlab chiqarishni tashkil etish loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Volkswagen bilan ish olib borilgan sababi bu Volkswagen kompaniyasi dunyoda eng yirik avtomobil konserni o'tgan yilgi yillik daromadi 235 milliard AQSh dollarini tashkil etdi. Asosiy sabablardan biri O'zbekistonda investitsion muhit yaratilgan va yetakchi avtomobil sozli konsern va kompaniyalar O'zbekistonga qiziqish bildiryapti. Va shu natijasida O'zbekistonga Volkswagen konserni kirib kelmoqda. Hamkorlikning birinchi bosqichida 2020-2021 yillarda Volkswagen va Skoda modelidagi tayyor avtomobillarni yetkazib berishni tashkil qilish, yirik uzelli avtomobillarni yig'ish bo'yicha Jizzax avtomobil zavodi mas'uliyat cheklangan jamiyat xodimlarini o'qitishni yo'lga qo'yish, Volkswagen Caddy modelini yirik uzelli yig'ishni tashkil etish maqsadida butlovchi qismlarni yetkazib berish, mamlakatning barcha hududlarida dilerlik tarmog'i va servis xizmatlarini ko'rsatish stansiyalarini tashkil etish nazarda tutilgan. Ikkinchi bosqichda 2022 yildan boshlab yengil tijorat avtomobillarining zamonaviy modellarini ishlab chiqarishning to'liq siklini o'zlashtirish mo'ljallangan. Volkswagen bilan hamkorlikning asosiy maqsadi bu O'zbekiston xalqiga, O'zbekiston mijozlariga raqobatbardosh va sifatli avtomobillarni olib kirish va undan tashqari zamonaviy texnologiyalarni kiritish, ish o'rinlarini yaratish. Ikki bosqichli hamkorlikda O'zbekistonda 600 dan ortiq ish o'rinlari yaratilinadi. I'm very pleased today. Muvaffaqiyatli o'tgan muzokaralardan so'ng hamkorlikni boshlaganimizdan nihoyat mamnunmiz. Volkswagen Group uzoq yillardan beri O'zbekiston bozoriga o'zining MAN brendini taqdim etib kelyapti. Bu hamkorlik O'zbekiston avtomobil sanoati yuqori sur'atlar bilan rivojlanib borayotgani va o'sish uchun ulkan salohiyat borligini ko'rsatadi. Mamlakatda yengil tijorat avtomobillari segmentining nisbatan kam rivojlanganligini hisobga olgan holda Volkswagen Group kompaniyasining zamonaviy modellari tez sur'atlarda o'sib borayotgan mamlakat iqtisodiyotida bu muhim segmentning rivojlanishiga o'z hissasini qo'shishga, o'zbekistonlik xaridorlar esa avtomobillarimizning yuqori sifat standartlariga o'z baholarini berishlariga ishonamiz. Xabaringiz bor, Jizzax erkin iqtisodiy zonasida umumiy miqdori 133.3 million yevroga teng bo'lgan Peugeot brendi ostida tijorat transport vositalari ishlab chiqarishni tashkil etish bo'yicha loyiha tasdiqlangan edi. Mazkur loyihaning texnik iqtisodiy asoslovida belgilangan umumiy mablag' doirasida Jizzax avtomobil zavodi mas'uliyat cheklangan jamiyatiga yangi amalga oshiriladigan loyihaning moliyaviy xarajatlarini qayta ko'rib chiqish va qayta taqsimlash imkoniyati beriladi. Shuningdek, Volkswagenni O'zbekistonga kirib kelishi raqobatbardosh muhitni yaratish O'zbekistonda. Har doim O'zbekistonda mijozlar o'zi uchun tanlov bo'lishsin. GM mahsulotimi, boshqa koreyski Hyundai mahsulotimi yoki Volkswagen mahsulotini tanlash huquqi bo'lishi kerak. Shuningdek, joriy yilning iyul oyidan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahrida Euro 5 standarti talablariga javob beradigan yuqori sifatli dizel yoqilg'isi va avtobenzinga ega bo'lgan 40 dan ziyod avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalari faoliyati yo'lga qo'yiladi.
Muxtasar aytganda, mazkur qaror mamlakatimiz transport vositalari bozorida yangi avtomobil turlarining kirib kelishiga hamda avtomobilsozlik salohiyatining o'sishiga zamin yaratadi. Va shu bilan birga yangi ish o'rinlari ochilib, ko'plab oilalar farovonligini ta'minlashga ham xizmat qiladi.